3200 ga 2009-yil Nexia'miz. Обшивка lari краска bo'lgan. Пробег i bir круг dan o'tgan ko'rsatyapti. Monitorlar bor. Bu tablosi manimcha almashgan. Yangi чехол, yangi полик qo'ygan. Yomon emas. Mana bu orqalarni holati. Kolonkalar bor. Потолок lar yaxshi holatda. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. Mana bu bagajlarning holati. Gazi metan. Temir balon. Запаска, домкрат i yo'q. Краска ustiga to'liq sepilgan. To'rtta balon yaxshi holatda. Sons 2010-yil. Motor, коробка, ходовой ishi yo'qmi? Yo'q, yo'q. Nimasida ayb bu? Aybi yo'q aka, shunaqa olib minish kerak aka. Telefon nomerini ayt. Naqd pul bo'lsa kelishtirib beriladi. 3200 kelishtirib beramiz, ha, naqd pul bo'lsa. Telefon nomeri necha? 99lik 548 548 03 03 72. 72. Bo'ldi.